mamlakatimiz tinchligi xavfsizligi hududiy yaxlitligi iqtisodiy va siyosiy mustaqilligini saqlash har birimizning muqaddas burchimizdir yurtimizning taraqqiyot yo'lini qo'llab quvvatlovchi davlat manfaatlarini munosib himoya qilishga qodir har tomonlama yetuk vatanparvar yuksak intellektual salohiyatga ega kadrlarni tayyorlash esa bugungi kunning dolzarb masalasi amir temur nomidagi o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi tayanch oliy harbiy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasasi bo'lib o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati faoliyati yo'nalishlari bo'yicha ofitser kadrlarni tayyorlash qayta tayyorlash va mutaxassislar malakasini oshirish faoliyatini amalga oshiradi akademiyaning bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha kunduzgi ta'lim shaklida o'qishga qabul qilish o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi 2021 yilning 27 apreldagi 241 son qarori bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq amalga oshiriladi qoidaga ko'ra o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari safida muddatli harbiy xizmatni o'tagan umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarining bitiruvchilari bo'lgan erkak jinsidagi o'zbekiston respublikasi fuqarolari qabul qilinadi shuningdek tibbiy ko'rikdan sog'lom deb topilgan bo'yi 170 sm dan past bo'lmagan hamda belgilangan tartibda tanlovdan muvaffaqiyatli o'tgan quyidagi yosh chegaralaridagi nomzodlar qabul qilinadi 17 yoshdan 23 yoshgacha bo'lgan shu jumladan o'qishga qabul qilingan yili 17 yoshga to'ladigan umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarining bitiruvchilari o'n sakkiz yoshdan yigirma besh yoshgacha bo'lgan shu jumladan o'qishga qabul qilingan yili o'n sakkiz yoshga to'ladigan ofitserlar tarkibi harbiy unvonlariga ega bo'lmagan umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ma'lumotga ega rezervdagi harbiy xizmatga majburlar o'n sakkiz yoshdan yigirma besh yoshgacha bo'lgan umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ma'lumotga ega o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari safida muddatli va kontrakt asosida harbiy xizmatni o'tayotgan harbiy xizmatchilar yigirma olti yoshgacha bo'lgan va akademiyada bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'qish istagini bildirgan respublika oliy ta'lim muassasalarining birinchi va ikkinchi kurs talabalari bunda saralab olishning barcha bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tgan nomzodlar akademiyada o'qishni birinchi kursdan boshlaydi o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati ikki ming yigirma uchinchi ikki ming yigirma to'rtinchi o'quv yilida amir temur nomidagi o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati akademiyasida bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha kunduzgi ta'lim shaklida o'qishga saralash bosqichi boshlanganligini e'lon qiladi o'qishga kirish istagini bildirgan nomzodlar ikki ming yigirma ikkinchi yilning o'ninchi oktyabridan o'ninchi noyabrigacha davlat test markazining veb sayti orqali ro'yxatdan o'tishlari mumkin